Bismillahir-rahmanir-rahim. As Salamu alaykum, hörmətli izləyicilər. Həftəlik mühüm xəbərlər proqramımızı kövrüşənə qarşılamaq. Mən Abdullah Yalqın. Qadirli izləyicilərimiz, bu gün 2024-ün 18-ci fevral, yüksənbə. Hər yüksənbə günu atıqəndə bir həftə ərzində məlyumatımız Şərq Türkistanda pulub ötən və yəni dünya gün tərtibindəki ən mühim xəbərləri qısa analiz qan şəklində huzuğuna səfir edirik. Qənondaqda bu həftədəki mühim xəbərlərimizdən mövzulara göz yuritib ödəyək. İrki kırgınçılık çetilgan Kırmanya şirkte Şarık Türkistan'dan çekineşke başladı. Xtay bu yıl Kaşkarnı Xtaylarının Bahar Bayramı'nın Bahar Bayramı'nın sanat keçilikinin şu öbür ayını Türkiye'nin dağlıq futbol kulüpleri Şarık Türkistan'daki İrki kırgınçılıkını kün tertipke kaltırdı. Xtay Hinditin İç Okyan rayonunda uzun qusuzulgan uruşkı tayarlı kılmaqda. volkswagen sharq turkistondagi zavudi sababli besimg'a duch kelmoqda amerikada xitoynin chegara halia bostirishi haqida guvohlik yig'ini o'tkazildi e, va bunina munosib bir xabar bor qonun ma'qullangania aloqadar unhaqda bu haftadagi xabarlrimizni tafsiloti qarab e, chiqayli irqi qirg'inchilikqa cheilgan germaniya shirikti sharq turkistondan chekinishga boshladi qadrli e, ko'rirmanlarimiz albatta har haftada kundalik xabarlarimizni davomliq e, uchirtib turyapsizlar e, bu tajovuzchilar bunimizsizlar e, bulam albatta bu bir o'rnak va bundan boshqa ismi tunilgan dunyoviy shirkatlar e, davomli kuntarotanbilan sonsizlagan shirkatlarni bizningkishu vatanimizdagi xitoyning irqiy qirg'onchilikqa bu jinoyatlarga sherik bo'lib kelayotganlii yo u yo bu shaklda sherik bo'lib kelayotganligini har bir uyg'ur bimiz albatta bu bu buqa uzundan buyon ko'ntartib turayotgan shirkatlarnin birisid germaniyani danli ximiya shirkiti b ay s f sharq turkistondagi irqiy qirg'onchilik chetelish bilan ko'plab ayblangan lekin sharq turkistondagi sherik shirkatlar bilan savdo aloqasini üzüdü qaldaqını elan qıldı besim səbəblik. Amerika vəzidi bərlədi bu xəbər. Ermaniyanın kimya şirkəti BA SF uzun müddətdən bu yan Xitayın Şərq Türkistanda icra qılıb atdığı irqi qırğınçlıq cinayətinə çetiş çıxıboluş bulan. Koplab tənqidə və besim qovşurğan olub şirkət 9 fevral Şərq Türkistandakı iki Xitay şirkəti ilə həmkarlığını axırlaşdırdıqını, məzkur şirkətlərdəki peyinə tezliklə sıxatdıqını. e'lon qilgan bu germaniya himiya shirkiti bu haqda e'lon qilgan bayonotida shariq turkistonni kolii ishki ishlab iş chiqarish o'rnining riqobat besimi va ta'minlashning eshshiga duch kelganligini o'zlarining oldi burun chekinish bosqichiga o'tganligini e, bildirgan bayonot yana sharq turkistondagi ikki xitoy shirkitining dolalarda oshkorlangan faoliyetlarnin e, e, basf shirkitinin qimmat qarashtira ya'ni ta'minliguchi xitoy shirkatlarini germaniyani bu shirkatniki qimmat qarashlarga mos kelmaydianli bu sababdan chekinishni qaror qilganliini bildirgan chunki besin bo'lyatti da shua majburiy amgak nurg'un masilla xiyni jinoyatlari chet bo'lanlig uchun shirkatni bosh ijroa amaldori martin Broder moder bu qarorni dalillab bir necha oy ichida chekinish bosqichlarni tamomlashga va'da berdi xitoy shirkatlaridagi

Elbette her bir bu körünüşünü meyli ictimai fikir vasıtlarından köygeler olsun veya ki bizden haberlerimizden köygeler olsun işimiz e, içmeyi gazetlenmeyi kalmadık elbette. güzel kademi diyarımız Uygurlarının ki merkezi boğan bir diyarının Hıhtay tarafından kayısı derecede ve İran kılınganlığı onun simasını mı bütünleyip bozup Худди Хтайнам бір өлкілері нын ішеді кеп шу Хтай парап тұрдыған әммия. Суғық бір қыл кәйпиятның ке қайсы дәрекеде қарап бақайды. Өз вақтады ке қадеме түн дүниадың мүші қадеме дияріне көріш үшін, шу өйлерімізіне, шу мәдениетімізіне саяат қылыш үшін көріш үшін мұңлап, үзмұңлап саяат үлекілдіған. Бұ дияр tajovuzchilar tarafidan qanchalik buzilganligini ko'rsatib beradigan ang yorqin bir ko'rinishlar bu tajovuzchilar buaim hattoshu xitoyningki bugunsha butun dunyoda bo'yogan erqayirni maslasi besin bo'layotgan bir paytda bu chag'andan iborat xiyni bayramini bizning qashqaani markaziga olib kelib buyoda o'tkazish albatta bejonda o'tkazildi ya'ni ikki uch raynda o'tkazilgan narsani buydii o'tkazishi naq maydonda berishi dunyoni ham diqqatini boshqa yoqqa burash xuddi bu yoqda hamma ishlarmi shundoq uo yuryotgandek bir kayfiyat berish uchun xitoyni qilyotgan tiibor deb xitoy markaz i butun bevosita taqitishi bilan dunyoga bu taqit xitoyniki o'ninchi fevral

bu ko'rinishlardan chiqib e, turudi o'zini dunyoga shunaqa ko'rsatdi xity e, buqam kechilikda xitoylar orasida tunulgan bir qism uyg'ur naishchi usulchilarmi bualohida nomr o'rinlab ya'nibualbattanur'xalqrik nurg'un mutaxassislar xitoydanbu bu yani, Bu ko'z bo'yamchilini nimani ipotlaydia albatta maqollarni yozdi qashqary viloyatli kommunistartsekretari xitoy rejiminin qashqar shaharini Bahar bhr birlashma ko'nihchilini sho'p maydoni qilib bekitish haqida qashqarni chag'alliq san'atgachiligini sho'p maydonini qilish shinjongga nisbatan bir chong ish xitoy albatta bunu deydi albatta bu kompartiya markazi kommitmarkazbizshundoq shinjonni o'zgartirish uchun amaliy qo'llangan amaliy tadbiri deb bu ko'rinishni unyib turib albatta bu xitoyni tunjiq etimli ani xitoyning bahor bayramini tunjiq etim sharq turkistonga o'rinlashtirishham bundan burun bunday bir ish bo'lib boqmagan xonkongtr bu haqda e'lon qilgan tahlidida sharq turkistonda mustaqillik haraakta bir qadar kuchli bo'lgan bo'libi qashqardak ya'ni shaharni bu qashqar shahardak bir yani kuchlik milliy tuyg'u diniy tuyg'usi bo'lgan bir shaharni tanlashi bahor bayramni faoliyatiga xitoyni buyoqda xitoy rejimini bexatarlikka bo'lgan ishonchini yillardan buyon qattiq bostirdi bu xalqni belini sundirdi butunlay ya'ni kochla qaraposa uyg'urlarni ko'ngili bo'lmaydigan darajada qilib etib gan o'ziga ishonyottidi began xitoyda Hong kong axborotlarda bu xitoy rejimiga o'zi ishonganligini bir alomati bu deydi bexatarlikka bo'lgan ishonchisi bu deb albatta xitoy rejimi bu yil sharq turkiston xalqini bayram o'tkazishga Hədiyyəli Harqandaq bayramını məcburi ötüzüşkə məcbur laydıqam. Bu ilmü bütün bu Qışqar və başqa şəhərlərdəki xəyallar qaralığan bolsaq, bayram buluşdan nəçi ay burun şoxtayının dumbaqlarına ubu nasını çəliş üçün keçik-keçilib məhəllə-məhəlləyə keç şiyəb olub xalqımızı şurada şo tətiqsiz naqşlarını və şoxtayının saldırını çəlişni öyrətən könül işləsinə tarqaldı eləmir. Müşündədir, çəllə göstərdim, məcburlab bu yilma məşəb bayramını ötküzüş üçün xitayının uslubu boyca xitayçı kiyim kiydirib xitayçı usullar bilan məşündaq hətta xitayıninki tamaqlarını billə ötküzüb bir ailəyə xitay uyguruna şıqıb durub məşə o qədəm görünüşdə çıxıb dururadı. Demək, aş şəkildə həm bir tərəfdən bu basdırış irqi qalançaq davam edib oturur. Bir tərəfdən mənim məşündaq mədəniyyət mədini, cəhətini bütünlər assimilyasiya qılıb yoxutuş üçün xitoy borliq ko'rsatib o'tadi qadrli ko'rinmadirmiz bu jinoyatlar albatta harigiz hisobsiz qmay bu tajovuzchilarning butun yiligarlik bilan dunyoni aldash uchun xalqaroning ko'zini bo'yash uchun qilyotgan bu pastkashliklarni javobi albatta berildi xalq xo'sh Turkiyaning dalih futbol klublari sharq turkistondagi irqiy qirg'onchilikni kun tartibga kelturdi albatta turkiyani mubatbat bu va boshqa har xil tashkilotlar sharq turkiston masalasi kun tartibda bir shaklda yangi bir ish kelur buynbirxitoy sobiq xitoy konsulligi 12 fevral kashda tuyuqsiz ijtimoiy r g'ulg'uliq qo'zg'algandek bir ish bo'ldi bo'lda turkiyada bu ijtimoiy tarmoqlarda shu uyg'ur irqiy qirg'inchilik nomli hashtag bilan bir faoliyat boshlitilib xitoy rejimining istanbulda turish sobiq bosh konsuli ikki 2019 o'n qilgan bir hozir kirib youtub kiri shu tqsiz o'shab so'zlaamagan turikcha bilan turikcha so'zlaydi uni qilgan shu gepida suveynii mushu qisqa videosi bu sinliq e, narsasi kesib ilinib ijtimoiy işte, vosada buuna javob bergan shekilda ya'ni e, butunlay buni so'ziga qattiq raddiya qayturan edi kim qayturgan shu du aberildi bu e, irqiy qirg'inchilik siyosit rad qilish bilan birga xitoyni jinoyatn o'zini jinoyatini oqlab bu yerda kasal bo'lgan gapnin ya, xulosasi bular asli kasal bo'lib qolgandi shu har xil diniy jiatan yuqumliolib kesal bo'lib qolgandi shularning mingisini biz kasal minlar davolayatmiz u degan bir maktab lagerь bde bu degan gapiga e, qaytadan kun tartib kelib bu ijtimoiytwitterdax e, angdanli e, futbol klublardan biri bo'lgan turkiyadaki galata saroyni komanda boshlig'i keram aqturk o'g'li o'zini ijtimoiy aloqa hisobida

bu e, nimani yo'lla'andan keyin bu bir damning ichida bir e, qancha soatning ichida turkiyada e, 100 milioncha kishilar tomonidan bu kun tartibga qaydidin kaldi albatta bu 100 deb ham raddiyagi yuz millionunda bosqa turkiadagi futbol klubidan biri bo'lgan Trabzon komandasi komandasimi rasmiy hisobida qaytirib xitoydan uyg'ur qatarliq e, turkiy xalqlarga qaratgan zulm bosturishl g'a bl ta'kidladi bir turkum axborot o'rgandirva tangliq turkiyadagi dangliq kishilarmi nurg'ullon dangliq shaxslarmi bu harakatga ovoz qo'shib qaytadan bir uyg'ur masalasi va xitoynin shar turkistonda ijro qilayotgan jinoyatlari qayta bir kun tartibiga kelgan bo'ldi albatta bu xitoynin so'zi ko'ni bo'lgan bilan jinoyat opma o'xshash yil ham davom qilyapti hammamiz bilgandek xitoy hindi tinch okean rayonida uzunga so'zilgan urushga tayyorlik qilmoqda <coughs> bu londondagi tangliq harbiy aql ambri xalqaro strategiik tadqiqot instituti ikki ming yigirma to'rtinchi yilli harbiy taa e'lon qilib bu yerda o'tirib qo'yilgan e, muhim bir dokulat doklat bu, e, bu dokulatda xitoyni mudofa hamkoini uda yigirma to'qqiz yil ko'paytitganligi bu xitoyni yarshari qurol yaroq riqobatida armiyasini davomli kuchaytirishni qaror qilganligini ko'rsatib berdian ta'kidlandi doklatda doklatga asoslanganda Xitoyning 2023 yil ajratgan mudofaa chiqimi taxminan 219 milliard 500 million amerika dollariga yetib yillik ish nisbati besh bo'lgan 2023 ming yigirma bir yillik mudofaa chiqimi oklta xitoy hindiinchi okean rayundii harbiy kuchini davomni kuchaytiayotgan bo'lib xitoy rejimi raisi she күшке bu orqali xitoy armiyasini dunyoviy harbiy kuchga har doim popo qildiadeb biz choqim shunda dunyoni unda qildiham bunday qildihan bilmiz bilimiz bu shaklda maqsad qilayotganligini xitoyni bahsi boal xitoy rejimini mudofaa chiqimini uzluksiz oshirishi xitoyning yshirin to'qiisha bo'lgan tunishini o'zgaryotqanligini tez qalbini kutishdun uzun muddatlik surkinishchan urushga tayyorlik qilyotganligini bildirdidoklatda bu qayd qilingan xalqaro strategik tadqiqot institutini xitoy bexatirlig mudofaa siyosat aliy tadqiqotchisi miano aytishicha xitoy rossiyaning ukrainaga tajovuz qilishidan saboq elib endi tinch okeanda uzung'a suzilgan urushga tayyorlik qilishga boshlagan russiyaning hozir ikki yildan oshqan bir paloketni ichiga potqoqi ketib qolgan bund hozir saboq oldi xitoy deb bui undan boshqa xitoy yana urushda armiya bilan xalq safarbarligini birlashtirish uchun qattiq tirishioanii har doim nimish qilsa shunday ediuxham x chunniiimni butun qilyotgan ishini atalmish xaliq nomidan qilib turib razilikini qildie xitoy yaqinda tadbir qilinib zapas askarlari bilan sabdan chekingan askarlarniki asldiki qismlarga qaytib ол osonlashtiranliini va ariyiqilg'u sasini ishiltishga рұқсат qilganliini ham bu yilliq to'kiot berishnimiza tafsiliy holatda o'ttirgan qo'yildi bu yi'indi xo'sh yana bir xabrimizga kelsak volkswagen sharqiy turkistondagi zavudi va zavod sababli besudush kelmoqda volkswagen masalasimi shu yerdaki germaniyadagi qarindoshimizmi yevropadagi nurg' tashkilotlarmi davomli holati kun tartibga oltirib hatto shu shirkatlarda namoyishni qilib degandek dvom hali kun tartibida yillardan buyon turayotgan masala bumi bumi oxir iyg'ir bir besmga duch kelganlii ko'rsatgan bir xabar bu yoqda bu besim sababli volkswaen shi sharq turkistondagi zavodini kelgusi to'g'risida boshqa sheriklar bilan suhbatlashishga boshlaan Amerika berildi bu volkswagen o'n to'rtinchi fevral xitoydagi hamkorlash sheriklari bilan volkswagen avtomobillarni sharq turkistondagi mavjudligisharq e, turkistondagi zavod uyg'urlar ishlayotgan uyg'urlar uyg'urlar ko'rinib turuvdi e, bu shirkatni kelgusi haqida suhbatlashgan suhbatlashayotganligini aytgan bundan ilgari germaniya egasini volkswagen Uyghur majburiy amga qatnashqanlii haqida isbot borligni e, bu germaniya gezti xabar qilgandad bu xabar o'ttiri chiqishdanbu bu masala germaniyadaki anchong shirkati volkswagenni xitoy bilan bo'lgan munosabatni bilibmi shariq turkistandaki munosibatni qaytadin o'ylanishqa majbur qilgan bir masala bo'lgan debdab o'tirib qo'yilgan germaniya Gizd sodgazni xabariga asoslanganda mustaqil tadqiqotchi adrian Zenis yillardan buyon hammizga tanishli kishi sharq turkistonni turpona joylashgan sinoq yo'li yasash qurilishida qurilish o'rnida uyg'ur majburiy amgakni mavjud ekanligiga oid isbotlarni topqanlianbildigan adrianserr yo'llagan el xatda majburiy amgakning borlig'iga oid surat va bayonlarnit bu isbotlarni Volkswagen bilan hamkorlashgan shanxay abdumobil guruhining sharq turkistonda odam ishlatgan bir qurilish shirkitning to'r betidi topqan an manba bilan bu zavoddi majburiy amgakka siylingan uyg'urlarning atalmish n qutuldirish shuari ostida uyg'urlarning majburiy ishiltilyotganlii buzalarda mayli adriant bu qurilish shirkitida ishltilayotgan uyg'urlar bo'lsin va yoki volkswagen bu va boshqa ta'minlauvchi shirkatlarda ishliltilayotgan uyg'urlar bo'lsin mushu shuar bilan ishliltilayotganlig ko'rsatilgan shirkat bayonatchisi duklat haqidagi savolga javob berib volkswagen shirkitinin nöməti pay kontrol həmkarlığı olmayan şirkətlər ilə Şərq Türkistandakı kəlgəsi sovu faaliyyətinin yönülüşü haqqında söhbətləşib atdığını, oxumuğun əhvallarını çğunqur tədqiq edir və atdığını bildirir. Xoş, Amerikada Xitayın çigara halqığın basdırışı haqqında guvahlıq yığını ötüzüldü. Bu məalvatin time mühim bir təraqqiyyət desək məblud. 15 феврал Америка Ауан Палатасының Том Лантос кішілік ұқық коммітті үшкі сағаттың көпірек өткізілді бұл еғін мүшу күвағалық беріш еғіне. Бұл еді чигіра халқыған, еңі Қытайының чигіра халқыған бастырыш Американың инкаси маузулық күвағалық еғін еғіне чақырылды. Бұл еғінде Әлбәтті Палата әзасы еғін риясатшысы Джеймс Меккөрін әкілі сөзі қылып, байдың хүкіметі chegara halqilgan bostirish qarta ichki tashqi jiati ba'zi tadbirlarni olgan bo'lsai lekin chegara halqigan bositirishni cheklashga munosiblik mavjud qonunlarni to'liq emasligini bildirgan va bu bo'shiqni to'ldirish uchun ichki qonunloyi maqulli saqlab turyotganlini bildirgan bu yig'inda albatta uyg'ur amirika birlashmasinigi raisi alfidar <laughs> buyerda <laughs> so'z qilib guvolik berib xitoy rejimini uyg'urlarga yurgizayotgan ir qiyqirg'inhiliqini <laughs> yushirishda o'zini chegara halqigan e, bostirishni kuchaytirib amlakatga uyg'urlarni taktis selish qo'rqitish parakandichilik selish ularni yurtidagi oila a'zolarini ko'ragi e, tutish qatorliq e, usullar bilan xitoy o'zinig sodir qilayotgan vakshiylikni uyushirishdan iborat chegara halqqan bostirish taktikasida muvaffaqiyatlik bo'lyotganlii ham shu sababli buni o'ttirg'u qo'ydi albatta e, yana alfidar xonim buyerda

ishinib біз u jazoni amaldan qoldiryatti qo'limizda qonun turib ijro qilmayyaimiz ameria chong bir xatar bo'lyati amerika hukumati bu xitoylarni bu jinoyatchiqilgan xitoy rejimini jazolashdin adifini болмайты chekinsa bo'lmaydi uni керек chekinmaslik kerakd dab nuruayk shaklda gap qildi bu yerda albatta texnologiyani bugungi taraqqiy qilgan bu uh, texnologiya uskunlarniki chegara halqian bosturishnig torqilishi va kengayishida ovqiladda rol, rol o'ynayotaniqa xitoy rejimida bundoq bir rejim uh, rejimnin qo'liga chiqqan bu texnologiya insonlara balo raqamli usublarbu rejimin ki devlet halkı kan şekilde kişiler ne halkı nazarat kalış izgolla para şu usullar bilen e, bununla yardım da buluvat kalır yani bu teknoloji yani ki şu an xteyno dünyadaki çiğra halkın bastur şirketmen şu gün vatan aldın ki, birinci orun doktor da halkı kan diye artık yığın, yığın, e, başka e, masalan hatto xitoynikia shu xalqaro e, saxchi tashkiloti interpolnimi shu nurg'un bu interpolga a'zo diktator davlatlarmi a'zo bo'linga buni eshiltib turib masalan misollar berildi saudi Bu atonardegandak e, davlatlarnimishu xitoynikishu saxchi tashkilotini ishiltib turib uyg'urlarni bostiriyotqanli uyg'urlarni chegara sirtidami oram bama degandek malla

aoltiga yani qarshi to'rt yuz o'n to'rt ovoz bilan ma'qullandi uyg'ur siyosiy Amerika palatasida ovoz qo'yilib ma'qullandi amirikan palata a'zosi yong kim xonim tarafidan tunishtirilgan h r ikki ming yetti yuz oltmish oltinchi numerlik qonu e, buni e, albatta e, yillardan buyon bir qancha yil oldida otii qo'yilgan tafsiloti o'zgartirilib e, har ikki palatada masilla qaytadan o'ttirib qo'yilgan bir qonun loyisi bu albatta shu ameria tashqi ishlar ministirligii bu qonun xitoyni ishchi va sirtidaki uyg'urlarni vaziyatini yaxshilash uchun amaliy tadbirlarni qo'llanishga e, yetaklaydigan bir qonunlo bo'lib uni mutlaq ko'p sanliq ovoz bilan qabul qilinishi lohiyadin palatadan o'tishi loi rasmiy qonunga aylanishi uchun

boshchilik qilishi kengash palata a'zosi katerin kortez mosto va kengash palata a'zosi roger marshall qatorlilarni qo'llashi bilan tunishtirilgan ikki ming yigirma uchinchi yili kimyo xonim buni teximbek uni ba'zi moddalarni o'zgartirib degandek qaytadan o'ttirib qo'yib buni maqullatgand alfidar xonimni bu haqda so'z qilib mazkur qonun loyihasini Avam palata nusxasi bilan kengash palata nusqasidagi ba'zi parliq moddalar sababidan ikki tarafnin balki bu yerda biroz kelishmaslik biroz riqobat bo'lishi mumkin bu masada bu albatta har qaysi tashkilotlar shu yerdagi va dunyodagi tashkilotlarni shaxslarni l faoliyatlarni a kuchaytishi yanama ko'p tirishchanlik ko'rsatishi kerak bo'lgan bir ahvol chiqdi ya'ni buninki o Dab, yani, bu shaklda bo'lishi deb ya'ni o'zlarining bu qonun loyihasining kengash palatasina o'tishi va oqibatda prezident baydenni qo'l qo'yisgi sunilishi uchun harakatlarni davom qildianligi aytdi Endi hamdakim ya, bu yan kim i yozgan hisobida buninki shundaq ko'p salohbilan qabul qilinishi zo'r bir hodisa buni chuqur haqiqiy rasmiy qonunga aylantirish uchun oxirgi nuqtaga yetkazish uchun butun tirikchaligni bildirman deb eda bu shaklda shiboat bildirgan bu qonunloiniki agar qabul qilinib rasmiy imzo qo'yilib e, prezident tarafidan amalga osha ichiga oligan madamrika tashqi ishlar ministirligida uyg'ur masalasi bo'yicha moslashtirg'ichi bekitish amirika tashqi ishlar ministrligini dunyoning har qaysi joylardagi to'nitish programmalarga uyg'ur kishilik huquq faolhilarni kirgizishni talab qilish va bu orqali sharq turkistonda yuz berayotgan zulmni har qaysi davlatlardagi ommaviy diplomatiya munbarlarda so'zlash sözləş, so'zlashga sharoit azirlash tashqi ishlar ministrligi sharq turkistondagi lagerlarni tekshirish kerak va qo'lga qo'lingan uyg'urlarni qo'yib berilishiga kapolatlik qilish uchun qo'llangan strategiya talab qilish amerika tashqi ishlar ministrligini chetellardagi diplomatiya xodimlarini uyg'ur tili o'rganishiga sharoit yaratish amerikanin xitoy turkiya va boshqa uyg'urlar ko'p yashayotgan davlatlarda davlatlardaki alchixonlarga kam deganda bir uyg'urcha so'zlay oladigan diplomatiya xodimi taqsim qilish amerikanig bedtdi bosh alchisini bda uyunla vasha turkistonga alaqadar so'zina to'sqinllik qilgan xitaynigi bosqa xitaynы qilishiga yo'l qo'ymaslik har doim bunga yo'l echish degandak mazmunla bu qonunada o'tiri qo'yilgan inshaalloh bu yuqor avozda qubul qilingan bir qonunniki oxirida pat fürsətdə rəsmi qanunğa alınıb yolğu qoyulışını ümid edirik albatta. Xoş bu abdi xəbərlərimiz bulodun ibarət. Albatta bütün e, Xitayın cinayətlər özlüksüz davam qılışı ilə birlikdə çət aldiki e, onun qarşı fəaliyyətlər məcbudlük şəkildə davam qılıyırdı. Rabbim ömür bəsə. Ətiki gündəlik xəbərimizdə hətta həbdə axırda əbtilik xəbərimizi köləşcəkcə amma bağışlar salamualeykum və rəhmətullahı təala və bərəkəti you <music>